Hozirgi yoshlarda ko'pchilikda me'da kasalligi bilan chalingan. 8 yashar, 5 yashar bolalarga qanday maslahat berasiz uy sharoitida ko'p pul sarflamasdan davolash uchun? Eng zo'ri, birinchi navbatda yog'lik, shirinlik, oq non, pichin michin, vafli, pafli, хрустяшка, kola fan hammasini yig'ishtirib tashlasin birinchi navbatda. Ozroqgina ochlik qilsin. Sabzi sokini o'zi gijja haydovchi. Agar zo'r gijja haydovchi. Agar sabzini sokiga ozroqgina o'zimizda местный oshqovoqni urug'ini ichidagini, masalan, 4 va 6 yoshlarga 75 grammdan 100 grammgacha ketadi. Maydalab turib, ezib turib, sabzi sokini qo'y. Och qolgan bola yeydi o'shani maza qilib. Ozroqgina asalni o'zi ham gijja haydovchi. Aralashtirib bolaga yedirsin, shuni o'zi yetadi. Faqat keyin ichini bo'shattirish kerak. Ya'niki xohlasa klizma, xohlasa nima qilsin, ya'niki makka sanomi ichini ketkazadigan narsa qilish kerak, xullas. Ichini ketkazib turib, siz aytgan dorilarni iste'mol qildirish Да, kerak. Oddiygina yana bitta narsa. Sutga чеснок ni qaynatib berish kerak. Ana shuni o'zi ham yo'talda, ham gijja haydovchi, ham ko'k yo'talni davolaydi. Bu videoga like bosib, barcha ota-onalarga jo'natinglar, farzandlarga e'tibor qilinglar. Uy sharoitida arzon pul bilan bolani me'dasini tushirsa bo'lar ekan. Yosh kattalar anorni po'stlog'ini olasiz. Anorni po'sti, ya'niki daraxti bor-ku, daraxtni po'stlog'ini olasiz. Ya'niki yosh novda bor-ku, po'stlog'ini olasiz, 2 osh qoshiqni bir yarim litrga solib, teng yarim qolguncha qaynatasiz. Uni 200 gramm. Kun davomida ho'plab ho'plab ichib, ochdan o'lmaysiz, sabr qilib turinglar. Kun davomida ichingda kechqurun bu magniy sulfatdan yoki sanodan ichib, yaxshilab ichingiz ketkazing. Katta katta ilonlar chiqadi. Yosh kattalardan ham Yosh chiqadi me'da. kattalardan, yosh Ha? kattalardan ham. Bizni yeyish odatimiz yomon. Bu videoga like bosib, barcha tanishlarga jo'natib beringlar. Men 2 million 300 ming obunachisi bor Qahramon tabib bilan intervyu qildim. Hammasi ishonchli va sifatli. Faqat bering, hech qachon kasal bo'lmasin, sizdaqa standart razmerda yursin, semirib ketmasin. Kuniga bir mahal ovqat yeng, nafsni tiying, faqirona ovqat yeng, 100 ga kirasiz, o'lmaysiz, Xudo xohlasa. Gap bizni nafsimizda. Nafsimiz bizni o'ldiryapti. Shu xolos.